Bitta hozirgi mashina marhamatga, Jalaquduqqa dashi mashinalar ulgurmayapti-da. Hammasi kechqurun tasir baraka qilgan. Buni o'zi Alisher akam o'zi asli Persep sotgan baliqchiga olib borib beraman degani, mola mashaqa chiqqan uchun o'zi mashinasini olib ketyapti. Qolganlar Jalaquduqqa ketdi, Marhamatga ketdi. Yana qayerga ketdi? Marg'ilonga ketdi. 3 ta mashina xullas yo'lam ketdi. Vodiyda aylanib yuribdi. Vohalarga ham mol chiqaradi, kelishilgan holat. Mana telefon Chimyonga mana to'xtamayapti telefoni. Uzr, men hozir video qilayotganim uchun. Mana Alisher akam o'zi toshimasida Persepdan tashab kelaman dedi. Joninglar sog' bo'lsin albatta. Bemalol ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Chimyonga ham ketgan mollar. Mana shu vodiyda aylanib yuribdi-da, hamma mollar xudo xolsa yetkazib beryapti. Talamo faqat ulguringlar, arzon Alisher akamda bo'lib qoldi. Nomiga yarasha mahallada ham 3 kishi ketdi. Mahallaga ham qarang-da. Kecha nechta chiqardik? 15 ta chiqardikmi? 15 ta ham bilinma, o'ta ko'p chiqaraverdik yo'bat. Ko'rman 4 ta 5 ta sotilgan, tashab kelgan. Tashab kelgan issiq edi. Gap yo'q. Kutinglar, eng uzog'i 7 da. Shu shomga yaqin 7 da har kuni kutinglar kerak bo'lsa, chiqaramiz har kuni. Elyor aka, Alisher akam har kuni shomda chiqaryapti. Shomdan oz-moz o'tib qolganda ham chiqaryapsiz. Endi to'g'ri, internetni tushunamiz deganlar uchun Alloh rozi bo'lsin, like-ni bossin. Yana biz sizlar kutgan, sizlar sog'ingan Alisher akamning xonadoniga yetib kelganmiz. 2025-yil 26-oktyabr hafta kuniga yakshanba dam olish kuninglar shunaqa maroqli o'tsin. Ota-onasiga rahmat deyish esdan chiqmasin. Narx navo bomba bo'lyapti. Arzoni o'zi vodiyda nomerading bo'lib qoldi shu Alisher akam deyapsizlar-ku. Necha marta mol chiqargan bo'lsa, bir marta, ikki marta chiqarib, sirazi qimmat bo'lgan yo'q. Shu odamni ham arzon chiqargani uchun kommentariyaga ota-onasiga rahmat deb ketyapti. Men o'zimga ham telefon qilib, Alisherjonni o'ziga aytib qo'ying, telefonlariga tusha olmayapmiz, zaynit ko'rsatyapti, deyapti. Shuning uchun men shu videoda aytib ketaman. Mana yetkazib qo'ydim sizlarga gapinglar. Qani ketdik, kuttirmaymiz. Sirazi like-ni bosamiz. Endi bu yog'ini Alisher akamga beraveramiz. Assalomu alaykum. Alisher aka, sog'lar, yaxshimi? Yaxshimi? Sizlar bilan charchamayapsizmi? Obunachilar, assalomu alaykum. Jonim sog'mi? Charchamayapsizlarmi? Xalq xizmati bilan. Sog'liginglar yaxshimi? Xudoga shukr. Hammalar yaxshimisizlar? Topganlarga baraka bersin. Aytganingiz kelsin. Alisher aka, Elyorbek bugun hammasidan bor. samolyotga o'xshamda tushadi, narx-navo pastga qarab. Bolasini ovozi ham bor, xunajini ham bor. Mashalloh, ko'rsang. O'zaydi puliga bizda bo'g'oz bor. Keyin Alisher aka, obunachilarda gapi bor. Sizga hamma rahmat deb menga ham o'zimga ham telefon qilib aytishyapti. Shuni aytib qo'y. Keyin yana minus tarafingiz ham bor ekan. Mol yetkazib berolmay, telefon qilsa sotilib ketdi. Sotilib ketdi deyapsiz. Qancha erta ko'rsa shuncha yaxshi-da. Aha. Shomda televizorda tayyor. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, like-ni bosib qo'ysanglar ko'pchilikka tarqaydi. Alisher aka, xudo xolsa tez kunlarda navisimiz bitsa, u tarafda edi. Ikki partiya. Har kuni kech payt kelibsa 2 qism ham chiqaramiz. Bundan buyog'iga. Qani ketdik. Mashinadan boshlaymizmi Alisher aka? Ana bo'lmasa. Qora malika. Go'zalligini qarang. Xunajinga o'xshab pisib beryapti-yu. Mana bo'lmasa. Voy jonivor. Bitta kurashini ko'rsatamiz. Alisher aka. Aka. Kurashi 6 kurak. Aha. Lekin mol bitta tuqqan. Ha, biz 6 ta bo'ladi, bitta tuqsa aka. Yo'q, 4 ta ham bo'ladi-da. Ha. Bizda 2 ta ham chiqdi. Basida ham 2 ta ham to'ppa to'g'ri. Chunki birakini mol voyasiga yetib qochadi. Bittasi o'z vaqtida, keyingisi aka 4,5 oy, 4 oyga beraman. Hop. Holimizni holati yaxshi. Xudo xolasa. Bo'ylari 120. 120. Qarang. Mana uni ham qilaylik. 2 tani ikkita olib chiqaveramiz. Bo'ldi. Elyorbek 6 kurak oching desiz ochaman. Bo'ldi, sizga ishonadi, xalq ishonadi. Aka, sizga umuman o'zi aytayapti, Alisher akam yuvoshligini ko'rsatsin, bo'ldi deyapti. Biz molga qarab o'zimiz sog'may qo'yganmiz. Suti yo'qqa beramiz. Yo'qqa beramiz. To'ppa-to'p. Arzonda bitta bo'zaydi pulida bu. Yo'q-e? Narx-navoya? 4 oyga tekshirib olarsan doktorni. Ashi gapa? Apparati bilan. Kutib turaversin, mashinadan tushirmasdan tekshirib olinglar. Shunaqalar bo'lyapti o'zi. Aha. Mashinadan tushirmay tekshirib olyapti. Jon sog'. Endi ikkinchisi. Buni qayerdan topib keldingiz? Estonda aka. Topamiz endi. Sizga bitta narsani eslatmam, yuragingizni g'izib ketaymi? Haligi Estonni qancha sotuvdingiz? 33 millionga.
Asha bekarga ketgan asha. Bobo chiqdi-yu. Voy jonivor. Samarqandlik bolam akamiz baqyapti. Uni chandirda bitta olib qo'yayman, uni ko'rib qo'ying. Dumini ham ko'tarib beryapti aka Eston. Qo'ying. Omalik go'zal Eston edi-da, asha Eston ham qarang. Ashini zotidan. Zotidan, to'g'ri. Ko'ragini ko'rmaganman buni ham. Ha? Yo'q menimcha. Kerak emas. Bilmayman. Kerak emas desa ham yana ochadi. Aytdim, u ko'rinib turibdi-da, Alsir aka, mayli. Endi sizlar shunday qarab yoshini aytadi. yoshini aytadigan bo'lib qoldim. Biz obunachilar ham shu-da, qozonga yaqin yursang yuqadi deydi. Ilyosbek. Ha. 6 oyga olsa. Ha. 7 oy, 6,5 oy emas. 6 oyga olsa mana bo'lasi, tegadi. Ana bo'lmasa. Tegmasa pul bermasdi. Ana bo'lmasa. Buni qarang, yuvoshliklari yuvosh. O'zi Eston yuvosh bo'ladi, sutli bo'ladi. Sutli bo'ladi, o'ta anaqa bo'ladi, aka shirin bo'ladi-da. Aka yeching mana shu ikkovini, bitta bomba qilamiz aka. Yosinbek yeching. Ketdi, yeching. Ana Yosinbek. Yosinbek qurg'anaqa ham somonga ham beraverasiz, g'o'zapaga ham beraverasiz aka. Alsir aka. Ey, ehtiyot bo'ling. Vog'i bilan tortyapti-da. Vog'i bilan tortyapti. Ana bo'lmasa, bu chiroyligini qarang. Voy go'zal. Biramasiga ikkita olib chiqamiz-da. Shuning uchun mana shu yerda navesimiz bitib qolsa, xudo xolasa, sig'diramiz, yetkazamiz obunachilarga. Alsir aka, birinchi bo'lib qora shahzoda deymizmi, qora malika deymizmi, shundan boshlaymiz. Necha oyga oladi? 4 oyga tekshirib. 4 oyga tekshirib olsin. 4 oyga tekshirib oladi. Bitta tuqqan ikkinchisiga. Aka, bunday qilamiz. Tortishi yo'q, talash ham yo'q pulida. Sizda. Tortishmaysizmi dedi. Yo, ular demay, ular demay, tortishmaysin deb meni anaqa qilmang. Qo'rqitmang. Tortishmaydigan joyingizga bitta zo'r narx aytaman. Xo'p. Ammo o'zingizdan shokka tushib qoladi. Ha, aytingchi, biz aytib pulini ayting. 13 bilan 700 ming so'm. 13 bilan 700 kami ozgina o'ziga o'tib berasiz. Bo'p tortishmani. Telefon qilganga o'tib beramiz. Adashmayapman. 13 million 700 mingga telefon qilsin, kelishtirib beramiz. Dastavkasi sizdan, to'g'rimi? Vodiy bo'ylab. Vohalarga endi mashina bor, kelishilgan holatda. Endi Estonni ayting, gapiring. Aka? Estonnimi? Necha oyga oladi? Estonni 6 oyga olsin. Ana bo'lmasa, Eston. G'alatroq oyi. Men 6 oyga beraman. 6 oyga olaverasiz, Eston. Bo'lsa, tekkizib olsin, bo'lmasa doktori bilan ashiga pirchatkani taqib. Mashinadan tushirmasdan ko'raveradi. Ana bo'lmasa. Nima qilasiz buni? Pulini ayting. Xo'p. Ayting. Estonni 16 desiga yarashiladi. Ha. Bunaqa demaymiz-ku. Qancha deysiz? 15 million 200 ming. Aka 200 ni olib tashing. 15 millionga xo'p deng. 15 millionga xo'p deng. O'tgan safar qanchadan qo'yganingiz zalimonlar, hunarchilar? Go'zali bu. Ha, endi go'zali. Bu Eston qimmat yuradi-yu. Ha, to'g'ri, juda qimmat yuradi. Bo'pti 15 ga. Bor baraka. Bog'dan ketsa bog'ing. Bitta o'ladi 14 million 800 ming. Yana telefon qilsa yana tushadi, akalar. Sizlar qo'rqmanglar, bo'yning ichkalardan haqiqiy. Hammasini shok qilaman. Ana bo'lmasa 14 million 800 ga dastavkasi ham bor, kelishilgan holatda. Nima dedinglar? Yeb ichlari o'ta zo'r. 6 oyga olaverasizlar Estonni, birinchi qoringa. Xudo xolasa o'zingizlar tug'dirib olasiz, o'zimni molim deb yurasizlar. Ashir aka, 3-molga keldik. Bolasi Novos. Yo'q-e? Mana. Gap sivoti bilan. Pulini to'laydiganida. Ana bo'lmasa. Mun qaranglar. Ashir aka, hali gapingiz bor. Bu tushishida nima? Ancha-munchasini. Uncha bakinalarda kiramiga ham buzilib qoladi. Buzilib qoladi, bunaqa tushadi. Siz kech qo'yganingiz uchun mollar sog'dirib qo'ydim men. Ha. Xo'p. Aka. Novos. Ana bo'lmasa pulni. Qo'lida ham xudo xolasa bor. 2-sentyabr kuni qo'ygan ekan. Dehqondan olgan ekansiz-da? Dehqondan oldim. 2-sentyabr bo'lsa, dehqon. Savdoga dallol qo'shilmadi. Ha. Jonli bo'ldi-da. Sentyabr kuni qo'lim bilan qo'yganman dedi. Ana bo'lmasa 2-sentyabr, 3 bosh xudo xolasa. Sentyabr, oktyabr, noyabrda ikkisi kelsa, rasa 2 oylik bo'lar ekan, to'g'rimi? Oy-oyiga. Dekabr. Yo'q, noyabrda ikkisi kelsa, kakarasi anaqa bo'ladi aka. Yarim lapatki. Ha. Desiz ochaman. Ha, bo'ldi, kerak emas. 8 kilo. Ha, bo'ldi aka, olib chiqing. Xudo xolasa 3 boshlikda savdo qilamiz sizlar. Alshir aka, xudo xolasa mana u aka, Chandirdik. mana u qolib ketsin bekarga. Bola bor-ku. Xudo xolasa to'y qilsa, pochchalarimiz endi.
Ha. Pochalarimiz to'y qilsa, to'yga mana shu 2 tonnalik buqa qilsin aka. Xudo xolasa. Go'sht mahalladan oshib olib, qassob akalarga ham topshirib bersin. Yo odam tuqquncha ena bolani boqsin. Ha. Tekshirtirib oladi, bo'g'oz chiqib qolsa baxtli 2-sentyabr. Ha. Men tekshirmadim. Ha. Xudo xolasa sotib hojiga boradi. Aytganingiz kelsin, katta hojiga. Katta hojiga boradi. Katta hojiga borsa, ana, uch boshga bolasi buqachi. Niyatda olsin. Niyatni yaxshi qilish kerak. Hamma narsa berguchi ham, olguchi ham Alloh. Buqa ham buqa bo'libdi-da aka. Ha. Jupi bilan turibdi qarang. Nechta sutga olamiz? Berasiz. 6 litr, 5 litrga olsana yo'ladi. Xo'p, ko'proq bersa, duo qilib 5 ta sutga olasizlar. Xudo xolasa bo'g'oz chiqadi. Tekshirib olsa bo'g'ozsa baxti, bo'lmasa boshqa qo'yib oladi. Bo'ldi aka. 2-sentyabr kuni qo'yganman deb o'zi aytdi. 2-sentyabr kunigacha aytilyapti. Alomatlari sezilyapti, lekin bo'g'oz chiqadi Xudo xolasa. Narxini ayting. Tortishmaydigan, tanlashmaydigan qilib ayting. Narxi o'zi doim bo'lmas, siz o'zi xolos tortishaverasiz men bilan. Shuncha ko'raman e'lobda. Birov bilan tortishmaysiz. Faqat menga kelganda o'zidan ketib qoladi. Yo, siz arzonchisiz-da, sizga yarashaveradi aka. Siz aytadi, "Rasa ko'pchilik bu Alisher qayerdan oladi" deyman. O'zidan so'ranglar ekrandagi nomerdan. To'g'risida bunaqa arzon mol bozorda ham yo'q deydi, hayron qolamiz deydi. Shunga o'zi bilan so'rasanglar o'zingizlarga aytadi. Mana uni qarang. Telefonda E'lobi. ha. Kim bo'lsa ham to'g'ri tushunsin. Nechika 1282 ekan, meniki bilan teskarisi ekanda. Bo'ldi, gap yo'q. Video davomida olmayman. Olmaymiz, albatta telefon qiladi. Ayting. E'lobi 26 million. 26 million, 24. Emas, bozorda 30 million. 24 million. O'g'ri ham bermadi-yu. Siz berasiz-da aka. O'g'ri ham bermadi, menga ham bermadi. Bo'pti. Ayting. O'g'rida ham yo'q 24. Sizda bor-da, shuning uchun aka, o'zi kecha Hoshsog'am telefon qildi-yu, Hoshsog'am ko'rayotgan bo'lsa. Elyorbek Alisherjonga o'ziga ham aytdim, rahmat, sizga ham aytib qo'yay dedi-yu. Ashiraki Kelursin, yoqqanini tanlab ketaveradi. u Hoji akam 26 ga hayrini qilib dastlabkasini qilib beramiz. o'zingiz o'tib berasiz. O'tib beraman. Dadil o'tasiz. 25,5 ga telefon qilsa o'tib beraman. Ana bo'lmasa, otasiga, onasiga rahmat deb qo'ysa. Bola hozir ham yemadi-ku-na? Qo'yib yuboring. Hashiraka hali gap. Hashiraka. Hey, tuqsa nima qiladi? Moni. Qo'yavering. Qo'liga pul ham berib turib beraveradi. Bolasini ham qarang. Bola ham bola bo'lib qo'yganda, chiroyligini qarang. Moni qarang. Qarang-da, Mo bolani qarang. Aka. Ona bitta novoz. Qonidagi Xudo xolasa yana bitta novozni, ikkita novozchani olib turib, enani sekin yangi arg'amchini baylab ko'chaga olib chiqib Duo qilib qo'yasizlar dedi. Kimniki kelsa, ushlab olsa, ehson uchun beriladi deb yozdi. bola chaqalar ushlab olsa ham mashiniki. Qaytish yo'q. Xudo xolasa. Ketdik. Qiziquvchilar bo'lsa alohida ham sotaveraman. Qiziquvchilar bo'lsa, enani o'zini. Ana bumi. Endi bu yaqin Alisher akam bilan kelishib olasizlar. Ashi gap. Lekin men sizlarga aytaman, lekin bolasi bilan olinglar. To'g'risini aytaman, bolasi bilan olinglar. Xudo xolasa, bolasi bilan olsanglar maza qiladi. Alisher aka, sizga farqi yo'q. Enasi bilan ham, bolasi bilan bolasini ham sotaverasiz. Bolasini so'rasa, bolasini ham sotaveraman. Aytyapman-ku. Kiygan bilan ko'rishimni qila olmaysiz, yurishim dedi. Qilganlar nima bo'lib ketadi? Bo'lmay qoldi, ommaga gap yo'q. Alisher akam vodiyda nomer adin bo'lib qoldi. Arzon chiqaryapti-da. Ko'ryapsizlar-ku. 25,5 millionga Xudo xolasa bolasini oz. 3 boshlilar akalar, yangi tug'ilgan o'zi 28 million aytayapti. Ha, bola enasi yetoli degan, bir qaricha qolgan xolos. Aka, shved. Shvedni zo'ri Xudo xolasa. Juda katta. Ha, bolasi urib ko'radi-da, shirin. 4,5 oy? Ha. 5 oy emas, 4,5 oyga oldi. Ertaroq tutsa duo qilib qo'yadi. Ertaroq tutsa duo qilib qo'yadi. Ana bu. Ham chiqib qolishi mumkin. Ha. Bir ilinib qolyapti, ehtimol katta bo'lishi mumkin bo'ladi. Ha, tekshirib olaverasizmi? Tekshirib olaversa, To'ppa. 4,5 oyga tekshiraversa, kam chiqsa O'zi aytayapti Alisher akam. Ikkita olib chiqamizmi? Qorong'iga qo'ygizdirmasdan. bo'ldi, hozir olib chiqamiz. Bo'ldi, chunki sababi tishini ham ko'rsatib qo'yamiz. Aka, qilich ekani, lapatga ekani. U yerda o'ntarsa bo'laverar ekan, aka. Chap o'yin tanlamaydi. Boradi, spokойно o'tirib, sog'averadi. Qo'yig'ligini qarang. Uncha kiranida yo'q. Aka, buzilib qoladi-yu. Ha.
Kiranli. Yillab qo'yamiz. Yillab qo'yamiz. Xohlasa 4 litr sutga beraman. Ana bo'lmasa. 3 litr. Ha bo'ldi. Ko'proq bersa duo qilib qo'yadi. Endi mana uni ham yetishaylik bir yo'la. Endi bu ham baxtida. Aha. Ehtimol menikiga kam bergan bo'lsa, kimnikigadir ko'p ber. Sutga kirib ketishi mumkin. To'ppa to'g'ri. Ha, yeyish kambayn ekan anchalik, a? O'tdan tortganniki. Ay bitta moli boy darg'amchi dehqonniki bilan olib kelgan. Yechib olgan, ya 500 ming beraman dedi. Yechalmagan ekan. Yechalmagan ekan. Buni ham shunaqa qilaveramiz aka. Xudo xolasa. Bunimiz nimamiz endi akalar? Bunisi ham Ashiriki. Ha. Buni ham 5 oy deyman, 4,5 oyga olsin. Ini bo'laman u? Ini bo'la. 3 bosh ekan-da, Ashiriki. 10 chap demaydi. Ha. Mana. Güzel. Ana bo'lmasa. Tishlari butun. Ha. 4,5 oyga olsin, buni ham tekshirib. Ana bilan bir xil ekan-da. Ana bo'lmasa. Bo'ylariga 1,24, 23 ga olsin. Bor 20 ga olsin. Ha. Bu mol bunday narsada bu 30 ham chiqadi-da. Ashir aka, tortib olgandiki yana bu ham, a? O'tdan tortganniki. Bolani ham qarang, bola ham xunajin yirtib qo'yibdi aka. Yosibek kuchi yetami? Baq, oho, Ashir akam o'zi kuchi yetmayapti-yu aka. 3-4 kishilar bo'lib tortamiz shekilli aka. Voy jonivor. Voy, uzr adashib ketibman, 1,30 ga olsin. 1,30 ga, ha. Men bolasini olib chiqay. Ha, 3 bosh qilib oldi. Ana bo'lmasa. Bolasi alohida prizda. Alohida tema. Alohida priz. Ana bo'lsa 3 bosh. Qarang, go'zalligini. Ana bo'lmasa. Enalari ham bir xil aka, oyi ham bir xil aka. Mehr kerak bolaga. Bir xil aka, oyi ham ikkovini. Ha, mana boling. Ko'ryapsizmi? Bolajon ekan-a. Yosin, men sal orasini ochib qo'ying. Ashir aka, nechta sutga oladi? 4,5 oyga. 3 litrga 4,5 oyda 1,30, 1,24 ga olsin. Xo'p. Bor 1,20 ga olsin, lekin 1,20 emas, 1,24 chiqqan. Baland mol. Anonsi 1,30 chiqqan. Bo'ldi aka, ayting mana. Uni ham tishlari bittasini ochdim, u ham o'ttasi. O'ttashim bilan bir xil. Buni yonida bolasi bor lekin plus taraflar. Buni qancha aytamiz? Bu mana bu. Ikkalasi bir kunda qochgan, 4,5 oydan tekshirib olsin. Ana bo'lmasa. Dehqonni bola. Bolasi bilan qo'shib aytaymi, alohida. Yo, alohidan uni ayting keyin. Bu bilan 3 boshda aytasiz. Yo'q, anondan boshlaymiz. Ha. Qancha? 17,5 million kami bor. Qanaqasi 17 kam bor. Xursand bo'lasizmi yo'qmi? Men xursandman. Obunachilar maza qilsa, xalq maza qilsa bu. 17 millionga telefon qilsin, gap yo'q. Dastavkasi ham sizda. Bo'yningizga qo'yamiz. Hammasida bor dastavka. Ana bo'lmasa, bitta olsangiz ham 3 boshlikni olsangiz. Dastavkasi bor. Bo'ldi gap yo'q. Aka 3 boshlikni gapiring endi. 3 boshda alohida aytaymi? Ha. Jupiga aytaymi? Yo, alohida jupi ham sotaverasizmi? Qizig'i yo'q. Ana bo'lmasa. Xohlovchilar pul ozroq bo'lsa bunga, puli ko'proq bo'lsa 3 ikkovini, qonidagi uchovini. Uchovini aytsinmi? Ha. 10 million bolasi 8 million qonidagi. Ha. 28 million. 28 million. Telefon qilsa kelishaveramiz. Addenni bo'lsa-chi? Ayting. 19 million. 19 million. 22 million emas, bozordagi narx emas. Xo'p. 19 million. Mana buni-chi? Unachini ham aytib keting. 9 million. Kam ularda. Kam o'tib berasizmi? Yo'q, ha, ozgina o'tib berasiz, hammasi o'tmas, xunajini o'tmaysizmi? Ha, bo'pti, 9 millionga xayr qilib beraman. Ha, o'zingiz o'tib beraverasiz aka. Ha, bo'lmasam ena bolani 28 million. Ena bolani olaveringlar. 19 million, 9 million, 28 million. Otasiga, onasiga rahmat desa, ketdik olib kirib beraman. Mana akalar. To'xtatib mana, kim turinglar mana 42 44 ga qaytaradi. Omili nomeri ham 48 42 44 ekan, aka. Siz ko'ryapsizlar. Albatta qaytaradi. Ilarda mana. O'ka. Tungaydi bo'lib tiyib turibdi. 7 oy, 6 oy, 6,5 oyga beraveraman. Ana bo'lmasa. 7 bor. Aha. 4 litr suti bor ilarda. Ana bo'lmasa. Tishchi. 7 oy, 6,5 oy, 6 oyga ham beraman. Ana 6 oyga ham beraveradi Alshir aka. Ana bilan ham anavini qilaylik, keyin bir yo'la yetalab ketamiz aka. Buni olib chiqib olsinmi? Buni qarang. Xo'p. 6 oyga ketdi. Ha. 4 litr, 3,5 litr suti bor. Ana bo'lmasa. Pulni bosgan. Tish bosganmi? Bosganmisa bosgan deyman. Ashida siz mana qilich bo'lsa qilich, lekin tayyorasa aka sut beradigan bo'ling. To'laydi.
Asha gapi. Ko'tidan ham 8 million 10 millionlik unasini tushadi. Nog'och tushsa bilmayman. 10 millionga 15 millionga olsa kerak. Aha, endi mana bunimiz. Uni 5,5 ming. 5 oyga olursiz. Nechinchisiga? 3-chisigadir-da. Bo'ldi aka. Yeching buni ham. Keyin oxirida mollarning sonini aytib o'tib ketamiz. Mana 8 litr suti bor. ha. Telefon olmaydi Alshir ekan, mana ko'rib turibsizlar. Oho, oyog'ini ham ko'tarib berar ekanda. Yong'inlar mavsumi deydi, shu video bo'lyapti. Ha? Xudo xolasi 7 litr suti bor, 6 litrga olsin. Ha. Kattachinida qaymoq beradi. Yo'q. Xitoychini emas. Xitoychini emas deng. Kattachinida qaymog'i bor, 6 litr 7 litr sutga beradi. Ana bo'lmasa. Qornidagi 5,5 oy, 5 Voy oyga. jonivor, mashalloh. 6 dan 8 taga endi o'tdi. 6 dan 8 taga o'tibdi. Bo'yga gap yo'q. Biri 32, 30 ga olursiz. Ana bo'lmasa, mana u ham 30 ga olaveradi. Yo'q, buni 125 ga olsin. 30 ga olaver, mayli, 25 ga o'zi tushib beryapti. Menga farqi yo'q. 32, 30 ga olsin. Bo'ldi Alshir aka. Moni oyini ayting. 6,5 oymi, 6 oyga. 6 oyga. 6 oyga olsin. 4 litr sutga. Pulichi? 2 litr bitta borganda sog'ib kelaveradi. 2 litr. Ertalab 2 litr, kechqurun 2 litr. Kishi biri bosgan. Xo'p, tishi bosgan ekan, o'zingiz aytyapsiz. Aka, Dek ko'ring. molga Bunajin tutsa ham 10 millionga oladi-yu. ha bo'pti aka. Tutsa shvet tuqadi. 15 millionga bermaydi. Bular tuqqan moldi bor. Xudo xolasa gap yo'q omali aka. Ha, Elobi puligami? ha. Puli vahshiy bomba. Bomba qiling aka, sizni kutib turibdi hal. 18 million emas. Xo'p. Nech bo'ldingiz? Boygacha nuram deysiz. 17,5 emas. 17 millionga. Kamiga o'tib berasizmi telefon qilsa? O'tib beraman. 17 millionga kami bor, kamini so'raverasiz. Qo'rqmay so'raversin. Qo'rqmay so'raversin. O'zi bola tug'sa ham, bu yog'i mana endi 43-68. Qorasi ulyapti. Gap yo'q. Albatta telefon tinmaydi. Mana shunaqa qilishar ekanman. Endi iloji yo'q. Albatta qaytaradi. Aka buni kamini o'zi o'tib berasiz. 7 millionga qo'rqmay kamini so'raversin. O'zi bola tug'sa ham 10 million bo'ladimi? 7 millionga qoladi aka. 7 millionga. 7 millionga undaqa bo'zashmayapti-yu. To'g'risida 7 million mana 130 kilo go'sht qilamiz. Albatta. 13 million bo'ladi-yu. Mana uni. Buni-chi endi? Olib kirib qo'yingiz oxicha. Ashiladi. Ho aka. 7 litr sut bitta kattachini qaymog'iga beraman. 7 litr sut bittachini 5 oyga tekshirib olarsiz. ana doktoringiz bilan ham turavering. Sog'ib olganman. Tagi yo'q-u deyishi mumkin-da. Ha. Bizda har doim jonli-ding. Puligami? Ha, yopishtirib ayting aka. Voy jonivor, ketkisi kelyapti. Xudo xolasa shu 23 million. 23 million Kami bor. kami o'ziga qilib berasiz, to'g'rimi? Nima dedinglar? 23 million kam bor deyapti. Buni rasul u 23 demaysiz. 23 million demang. 22 2. Tars sotaman. Tas 22 ga soting. 22 ga e'lon. O'g'ri ham bermaydi. Siz berasiz-da. O'g'irlab kelgan. Siz peshana teri qilib olib kelgansiz. O'g'ri ham bermadi 22 millionga. 22 millionga bor baraka. 6 oylik, 7 oylik, 8 oylik bo'lib qolsa 35 millionga olaveradi. 22 millionga olaversinmi hozir? 22,5 million kami bor. 22 million kam bor. Gapni eshting, xo'p deng. 22,5 million kami bor. 22 million kami bor. 22,5 million. O'tib berasizmi o'zingiz telefon qilsa? Ha, kelishtirib beraman. Bor baraka. Xo'p, olib kelavering. Ana bo'lmasa. Alshir aka 1 2 3 4 5 6 7 8-chi mol ekan mana shu aka. 8-molmi? 8-chi mol ekan. Bu sementalmi aka? Sementalni qarindoshi sementalga Eston chatishib gibrid olib tushgan-edi. Omal qoyil. Go'zalligini qarang molni. Chiroyligini qarang. Rasmga tushadigan bor. O'zi siz bilan rasmga olib qo'yish kerak ekanda aka. Rasmga. Bizda garantiya berilmaydi, lekin mol o'zi garantiya beradigan. Maqtaydigan mol, to'g'risi. Ana gap yo'q. Ilyardi. Ha? Buni oyini-chi? Ha. 5,5 oy. Necha oyga? 5 oyga tekshirib olarsiz. Ana 5,5 oy, 5 oy. Suti bormi, yo'qmi? Sutdan qaytdi bas. Suti yo'qqa beraylik. Ha. Suti yo'q. Yetlasa bir xamir suti bor. Ha. Ay yo'qqa beravering.
Achilik yetgan narx emas, yetay borsa. Mashinalarda sigiri ellarda 35 million deyapti-da bozorda. Aha. Chiroyli qilib, taydor qilib, unajin bolasi bilan chiqib qo'yapti. 35 kam bordi. Og'zini to'ldirib aytayapti-da. Sizga yarashmaydi aka. Xudo xolasa biz yengil sotamiz. Ha, Bizdan olgan odam to'ldirib 35 30 sotib maza qilsin desin, bizni duo qilib qo'ysin deyin, aka. Xudo xolasa. Kechagi xunajinlar ham 14,5 dan sotdi-da. Aha. Xunajinga ikkita kelyaptimi? Lekin aka, Unajin. to'ni ham chiroyli-da aka buni. Bo'lim bo'lib ketganda qarang. Ashanaqa kim deylari ham bor ekan, aka. Elyorda nasldor mol. Hayda yoradi bu mol. Baqbaqlari ham zo'r ekanda. Nechinchisiga? Ikkinchisiga. Ikkinchisiga necha oyga? 5 oyga tekshirib olsin. 5 oyga tekshirib olsin, mo'm qiladi. Go'zalligini. Chiroyligini qarang. Buni qisiri ham 20 million Elyorda. Ha, siz 20 million aytmasiz, bo'g'oz ekan. Menda arzon-u. Ha, ashunga yarasha bo'lish kerak aka. Menga foyda muhim emas. Nima deydi? Duo bo'lsa, ashunga xursandman. Kommentariyani ham o'qiyapsizmi? Xalq Alisherni hamma duo qilyapti deyapti-da, ota-onasiga rahmat deyapti aka. Siz orqali nechta inson baxtli bo'lyapti aka. Ashlarning pulidan biz ham baraka topamiz. Aytganingizga. Olgan mollarga ular ham baraka topsin. Hojilarga borsin yaxshi niyat. Buloq bo'lib kelsin. Novoz chiqsa enasi bekarga qolsin. Ashi gap. Tilagim shu. Qo'yaveraversin a? Qo'yaveraveradi. Bor, uyga ketaver deydi. Qarochi 19 million. Kamichi? O'zi zo'r narx. Buni 19 emas Alisher aka. Endi bitta mol qolyapti kana. Mayda shudan emas, mana shu molga 18 million qilib berasiz. Bunda ko'payib ketadi. Nima deysiz? 18 ga xayrini qilib beravering. Xo'p deng. Ilovi ko'p tortishaverasiz. Bora-borachi, ashi ko'p tortishaverasiz. Yomon ko'rib qol. 100 ming, 200 ming talashamiz. Millionga o'tib ketib qoldi. Aka, bizdachi million tuda, million suda bo'ladi. Taylaqa. Oldi gapi 18 millionga Bor, baraka. Bog'dan kelsa, uni bo'zay kimiki? Elyorga bo'zay uyimizda hali sistemni bo'zaydi. Keldi ketdi mollar deymiz. O'z mollarga suyanib katta bo'lib qoladi. Katta bo'lib, hali bitta angisiz bor edi. O'li sotib verdingiz-a? Qiziqishda. Hoji akaga sotdik, foydalandim, rahmat deb arg'amchilarni berib ketdi. Mashallah, buni ham bittasi foydalanib olsa aka. Xudo xolasa foydalanadi. Bitta olib kirmay turing-da hozir 1 minut. Mashina yonida turibsiz, yana bola qilib qo'ysa ham bo'laverar ekan-da. Xolasa yana bola qilib olsin. Aka. 8 million emas, 7,5 millionga telefon qilyapti. Ha, 7,5 millionga telefon qilishib olsin deyapti. Mana 7,5 million. Xunajin. Xunajin. Akam bezuy qilib qo'yapti telefonni, sababi ko'p telefon bo'lyapti. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Juda ham ko'p. Mana hozirgacha men ko'ryapsizlar, mana yana chiqyapti. Kimdir telefon qilyapti. Aka bu 40 yil olmasa. Bo'ldi aka, xudo xolasa opajon hozir aloqaga chiqadi. Bu 1 2 3 4 5 6 7 8 9-molimiz ekanda. Ronaldo aka, omali bugun elkilastikka bo'ladi omali. Real Barsa. Yotib olib ko'ramiz ekanda. Bu ham mana shunaqa ekanda. 9 Ronaldo ekanda aka. Bo'ylari 1.35. Voy jono, terramaydigan mol ekanda aka. O'tta beg'am bor-ku. Suti ham puli ko'p odam beg'am bo'ladi, buni ham qarzi yo'q, kredit yo'q. Bo'ldi achirga men yerdan ko'ramiz shekilli. Tutaydi qarang. Voy jonivor. Buni qarang. Tinchimi buzmadiyapti. Tinchimi buzmadiyapti. Ana, Yosimov aytayapti aka. Yo'q, lapatki. Ha. Bitta oxirgisini ham ko'rsatib ko'raylik. Somon, siz bor ekan, ko'rib olinglar. Bo'ldi aka. Ostadan chiqardingiz, sizni tomoningdan. Ha. Ashir akam sizdan kulyaptimi? Ashir aka, yeching. Aka. Madein Kirgiziston. Madein Qirg'iziston. Yeching buni ham oxirni bu. Emas, Qashqadaryo, Surxondaryo emas. O'zimizni Qirg'iziston parodalar, qo'shni davlat. Ashir aka, iltimos telefon qilmay turinglar. Ashir akamga mana ko'ryapsizlar. Qaynab yotibdi mana. Vapshi akalar mana ko'rib turibsizlar. Iltimos, kim bo'lsangiz ham hozir keyinroq telefon qiladi. Ashir aka, sizni ham kutib turamiz. Oxirgi molimizga necha oyga oladi? 4,5 oyga olsin. 4,5 oyga oladi. 6 litr sutga olsin. 6 litr sutga 4,5 oy. Mana uni qarang. O'tta beg'am bor. Arg'amchi tashab qo'ysa turaveradi. Sut kerak bo'lsa sog'ib kelaverar ekan Ashir aka. Voy jonivor. Ashir aka, men yana bola qilib bersangiz ham bo'laverar ekan Ashir aka. Yana bola. O'zayda olsam uni yemib beraveradi. To'g'ri. Men yuvoshligini qara. Necha oyga, nechta sutga bo'ldi, sog'may.
Bitta bir o'shamayapti. Ay, sizni molingizni bir o'shamaydi aka. Gillab qo'ying. O'shamayapti. Aha, tek. Suzadi ekan bu. Ina bolaga tushmaydi. Ina bolaga tushmaydi ekan, suzadi ekan bola. Yomon ko'rar ekan aka. Milliarda 1.35 ga olsin. Hop. Urvin qo'ysin, vado urvin qo'yib olsin. Gidrurin, lazerni qo'yishib olsin deyin. 1.35 bo'yi, Kishi. 6 litr sut, Aha. 5 oy 4,5 oyga tekshirib 5 oy 4,5 oyga. Endi pulida qoldik. Pulini ayting. Oxirda. Bozorda 30 million qo'rqmay aytadi. Bizda unaqa 28 30 emas. Hop. 24 million 500 ming telefon qilgan. Keling qo'lni bering. Yana ya? 24 million taniq pul beradi. Boydan kessa, bog'bonga ketsin desa, boyga jinuramiz. Bor Xalq maza qilsin, duo qilsin, shunisi yetadi sizga. Ashi gap. Kiygan bilan ko'rishimni qila olmaysiz. Yurishimni dedi. Yuraman deydiganlar beli bukilib ketadi. Narx-navo qalay bo'ldi bu narsalar? O'ta ham bomba bo'lyapti. Hammani uy molga to'lib ketsa, Alisher akamga rahmat aytib qo'ysin. Ota-onasiga ham rahmat deyish. Hammanglar duoda bo'lib turganinglar uchun tanajoninglar sog' bo'lsin. Hammamiz duodamiz deyapti. Mana o'zimga ham telefon qilyapti. Faqat Alisher akamdan ulgita bera olmayapti. Qachon telefon qilsak, tugadi dedi. Endi biz mana shu yerda ozgina qildik. Mana ustakalar ham hozir shom bo'lgani uchun ketdi. Xudo xolasa mana shu yerni bitkizamiz. Bu yoqda ham obzor qilamiz. Bir qism bu yoqda bo'ladi, ikkinchi qism bu yoqda bo'ladi. Shuning uchun maza qilasizlar. Akami hamma his qilardi. Alisher akami bilgan biladi. Bilmagan mol olib ko'rib biladi. Yana bilmasa kelib biladi. Qanaqa insonligini. Joninglar sog' bo'lsin. Elyor uzun uzoqlashmanglar.